İnsan salomatligini asrash va mustahkamlash qolaversa uzoq umr ko'rishning garovi sog'lom turmush tarzi ekanligi bugun barchamizga ayon haqiqat. Zero har birimiz eng avvalo o'z sog'ligimizni o'ylashimiz darkor. Ana shunda xotirjam va farovon hayot kechirgan ko'plab asoratli xastaliklarning oldini olgan bo'lamiz. Bugun Ellikqal'a tumani sanitariya va epidemiologiya markazi xodimlari tomonidan aholi o'rtasida uyma-uy yurib olib borilayotgan profilaktik tushuntirish ishlari ham aholi salomatligini saqlash, yuqumli kasalliklarning oldini olish, shuningdek, sanitariya qoidalariga amal qilgan holda sog'lom turmush tarzini takomillashtirishga qaratilgan. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2021-yil 26-yanvar kungi joriy yilda iqtisodiy barqaror o'sishni ta'minlash masalalari yuzasidan bo'lib o'tgan yig'ilishda belgilangan topshiriqlardan kelib chiqib hamda sanitariya epidemiologiya xizmatining 2021-yil 15-mart kungi aholining sanitariya epidemiologik osoyishtaligi bilan bog'liq muammoli masalalarni hal etish yuzasidan 27-sonli buyrug'iga asosan Ellikqal'a tumani sanitariya epidemiologiya xizmatining xodimlari tumanimizdagi barcha mahallalarga biriktirilib, hozirgi kunda tumanimizdagi mahallalar bo'yicha aholi o'rtasida sanitariya epidemiologiya osoyishtaligini ta'minlash, xonadonlarda aholi o'rtasida yuqumli kasalliklarning oldini olish va sog'lom turmush tarziga rioya qilinishi bo'yicha xonadonlarda uchrashuvlar hamda profilaktik tadbirlar doimiy ravishda o'tkazilib kelinmoqda. Sog'lom turmush tarziga rioya qilish istisnosiz barcha odamlarga taalluqlidir. Albatta, sog'lom turmush tarzini ta'minlashda atrof-muhit tozaligi ham katta ahamiyatga ega. Misol uchun uyimiz va uning atrofini ozoda tutish ham biz uchun foydadan xoli bo'lmaydi albatta. O'tkazilgan profilaktik tushuntirishlar jarayonida aholiga atrof-muhit tozaligini saqlash haqida ham tushunchalar berib o'tildi. Albatta, sanitariya va gigiyena qoidalariga amal qilgan holda hayot kechirsak, ko'pgina yuqumli kasalliklarning oldini olgan bo'lamiz. Sog'lom turmush tarzini rivojlantirish hozirgi kunning dolzarb masalalaridan biri hisoblanadi. Jamiyatning eng kichik bo'g'ini bo'lmuş oilada sog'lom turmush tarzini rivojlantirish katta ahamiyat kasb etadi. Ayniqsa o'lkamizga kuz kelib, kunlar soviy boshlaganini hisobga olsak, yuqumli kasalliklarga chalinishning oldini olish ham aynan uyimizda, ko'chada, umuman atrof muhit sanitariya qoidalariga to'liq amal qilishimiz zarurligini ko'rsatadi. Bir so'z bilan aytganda, sog'lom turmush tarzini kundalik hayotimizga aylantirishimiz zarur ekanligini bugungi davrning o'zi taqozo etmoqda.